Assalomu alaykum aziz Uzoption kanalining obunachilari, hurmatli do'stlar, sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan xursandman. Do'stlar, AirDrop Bounty proyektlarini chiqarishda demak davom etamiz. Undan oldin esa do'stlar, videoga bitta like bosib, kommentariya qoldirishni unutmanglar, hamda agar kanalga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni tavsiya qilaman. Demak, biz boshladik. Demek dostlar, bugünkü proyektimizin nomi bu Dabi Finans deb nomlanadi. Ushbu botga havolani, ya'ni silkani qoldiraman. Ana shu silka orqali o'tasizlar va start bosasizlar. Hamda bu yerda birozgina biz ish qilishimiz kerak bo'ladi. Ushbu bounty kompaniyada qatnashganimizga bizga $70 miqdorida tokenlar beriladi. Inshaalloh bularni ham o'zimizni kashiloklarga qabul qilib olamiz. Demak, botga start bosdik. Bu yerda tushuntirilyapti nima qilish kerakligi va birinma-ketin bularni albatta bajaramiz. Join bounty tugmachasiga bosamiz. Bosganimizdan keyin do'stlar, mana bu yerda ko'rsatib turyapti. Bu yerda o'sha kanaliga, gruppasiga qo'shilishimiz kerak. Присоединиться'ni bosamiz. Qaytamiz orqaga. I'm a member bosamiz. Endi mana $15 pul ishladik. Endi bu yerda kanaliga a'zo bo'lamiz. Podpisatsiyani bosamiz, orqaga qaytamiz va mana buni bosamiz, this channel deganini. Endigi qism Facebook'ga yetib keldi. Facebook'ga o'tamiz. Facebook ochiladi akkauntimiz. Bu yerga adashmasam botda nima deyilyapti? Faqatgina a'zo bo'lamiz xolos ekan. Boshqa narsa talab qilinmaydi. A'zo bo'lamiz do'stlar, mana ko'rib turibsiz. A'zo bo'lish uchun nravitsiya tugmachasini bir marta bosamiz. Tamam, shu bilan biz ushbu stranitsani a'zosiga aylandik do'stlar. Botga qaytamiz. I follow this page bosamiz. Endi do'stlar, bu yerda biz mana pul ishladik qo'shimcha. Endi do'stlar, bu yerda repost qilishimiz kerak ekan. Share tugmachasini mana bu yerda bosamiz va mana shu bizga bergan ssilka orqali o'tamiz. Mana bu ochilgandan keyin mana ko'rib turibsiz, bu yerda biz hech narsani yozmaymiz. Na Facebook degan knopkachani bosamiz hamda bu bizi xronikamizda, demak, publikatsiya bo'ladi. Ya'ni bizi o'sha stranitsamizda bu narsa kelib chiqadi, bo'ldi uje. Hozir ko'ramiz, главный, ya'ni o'zimizni sahifamizga o'tib ko'ramiz. Mana do'stlar, sahifamizga o'tib, mana pastroqqa tushsak, mana bu yerda ko'rib turibsiz, bizda demak ushbu post kelib chiqdi. Endi yana botga qaytamiz. Hamda biz o'zimiz repostimizni screenshotini yuborishimiz kerak ekan. Xuddi shunday qilamiz, qaytamiz. Bu yerda mana bu repostimizga bosamiz, mana bu yerda to'liq ko'rsatuvga bosamiz va xuddi shuni screenshot qilamiz. Mana bu yerdan screenshot qilamiz do'stlar. Mana bu holatda screenshot qilamiz, hamma narsa ko'rinib turish kerak. Kopirovat qildim mana. Endi bularga yuboramiz. Yubordik. $50 hozircha ishladik. Endi keyingi qiladigan ishimiz, biz demak kommentariya qoldirishimiz kerak. Mana bu hashtag bilan va uni ham screenshotini yuborishimiz kerak. Xo'p, mana shu yerga o'tamiz. Silka orqali kirganimizdan keyin do'stlar, pastroqqa tushamiz va bu yerda biz nravitsiyani bosib qo'yamiz va kommentariya yozishimiz kerak. Mana bu yerda o'zimizni kommentariyimizni yozamiz do'stlar. Do'stlar, endi mana bu yerda kommentariyimizni yozishimiz kerak. Bu yerga men hozir so'zni tayyorlab qo'ydim. Demak, inglizchada yozamiz. Vstavit qilamiz hamda bu yerdan mana bu Debbie Finance, ya'ni hashtagini biz ham qo'yishimiz kerak. Xuddi mana shuni ko'chirib olamiz va bu yerga qo'yamiz. Mana do'stlar, joylashtirdik. Endi enterni bosamiz hamda bu bizning kommentariyimiz mana bu yerda
o'z joyini topdi. Endi keyingi amalga o'tamiz, ya'ni mana shu kommentariyani biz o'zimiz demak screenshot qilishimiz kerak bo'ladi. O'sha shu kommentariyani screenshot qilamiz. Mana bu holatda screenshot qilamiz yoki kattaroq holatda screenshot qilamiz. Demak, kattaroq holatda screenshot qilaylik. Aynan mana shu joydan boshlab hozir screenshot qilaman men. Ko'rinib turish kerak va bu yerda kopya qilamiz va Telegramga yuboramiz ularga. Bunda ana shu narsa mana yubordik do'stlar, $55 bo'ldi hozir ishlagan pullarimiz. Xo'sh, endi YouTube ekan. Bu yerga ham comment qoldirish kerak ekan, mana shu hashtag bilan va uni ham screenshot qilishimiz kerak ekan do'stlar. Buni ham hozir ustiga bosib YouTube ga kiramiz. Do'stlar, mana video kirib oldik. Endi bu yerga ushbu videoga like bosamiz. Podpisatsiya ham bo'lib qo'yamiz. Kolchikni ham yoqib qo'yamiz. Va bu yerga pozitivni kommentariy qoldirishimiz kerak. Kommentariyni ko'chirib qo'yganman, qo'yamiz. Albatta mana bu hashtag bo'lishi kerak do'stlar. Va оставить комментарийni bosamiz. Bosganimizdan keyin do'stlar, mana shu holatda yana screenshot qilib ularga tashlaymiz. Screenshotni o'rni qilamiz va ko'chirib ularga tashlaymiz do'stlar. Mana jo'natdik. Endi $60 bo'ldi jami qiymati. Endi Twitterga o'tishimiz kerak ekan. Twitterga bosamiz. Mana do'stlar, tweet ochildi avtomatikki. Mana shu ssilkalar hammasi qo'yilgan holatda ochildi. Demak, buni tweetga bosishimiz kerak xolos biz. Va ana shu sahifamizdagi tweetni screenshotini qo'yamiz. Mana tweetni ochib oldik. Demak, buni ham screenshot qilib, ushbu screenshotni ularga yuboramiz do'stlar. Mana ko'rib turibsiz, yubordik va qabul qildi. Yana $5 qiymatiga ega bo'ldik. $65 bo'ldi hammasi bo'lib. Xo'p, endi Bitcoin Talk'dan bu yerda ham pozitivni kommentariy qoldirishimiz kerak ekan. Demak, bu yerda absolyutni akkauntimiz bo'lishi kerak. Bo'lmasa ochib olasizlar. Mana o'tamiz. Va bu yerga kirib olamiz. Demak do'stlar, ayni damda ushbu ssilkadan o'tganimda mana bunday bo'sh oyna chiqdi. Demak, bu yerda hozir kommentariy qoldirishni iloji yo'q. Shuning uchun biz bu yerda shunchaki screenshot qilib joylab qo'ya qolamiz yoki bo'lmasam bu vazifani ixtiyoriy bo'lgani uchun dismissni bosib bajarmasdan o'tib ketsa ham bo'ladi do'stlar. Biz esa screenshotni ras kirganimizga yarasha screenshot qilib qo'yaveramiz, ya'ni bu o'zlarining aybi deb o'ylayman, yana bilmadim. Mana bu yerdan screenshotni olamiz to'liq va uni yuboramiz Telegramga. Yuboramiz. Mana ko'rdingiz, $70 bo'ldi hammasi bo'lib. Endi do'stlar, Ethereum adresimizni bu yerga yuborishimiz kerak. Xo'sh do'stlar, bu yerda yozishicha biz $70 qiymatdagi tokenlarga ega bo'ldik. Endi bu yerda tokenlarimiz, DAI tokenlarimiz bizga 12 noyabr kuni tashab beriladi. Mana UK withdraw deb yozyapti. Ya'ni shuning uchun biz Ethereum kashlogimizni bu yerga qo'yishimiz kerak, ya'ni MetaMaskdan yoki Miser walletdan foydalangan holda albatta. Xo'p, mana shuni hozir qo'yib jo'natamiz ularga. Mana do'stlar, adresni jo'natdik. 12 noyabr kuniga tashlab berilar ekan. Va endi biz mana bu referralni ssilkamiz orqali har bitta tanishimizni taklif qilishni unutmasak bo'lgani, albatta bu qo'shimcha daromad manbai degani. Demak, har bitta kesizni orqangizdan kelgan ishtirokchi aynan shu vazifalarni bajargan holatda siz $10 qiymatida yana tokenga ega bo'lasiz, ya'ni bitta odam uchun $10
token beriladi dostlar. Mana bu yerda hozir balans tugmachasini bossak, bizga balansimiz ko'rsatiladi. Hozircha referallar 0 bo'lganligi sababli 0 turibdi. Bu yerda esa referalli balans ham ko'rinadi. Reflinkdan mana bu yerdan mana referalli linkingizni olib, albatta tanishlaringizga ulashib, qo'shimcha daromad manbayiga ega bo'lishingiz mumkin. Hammaga omad tilayman do'stlar. Ushbu tokenlar bizni My Ethereum kashilogimizga yoki MetaMask'a kelib tushgandan so'ng albatta yana bitta video instruksiya bo'ladi. Sabab bu yerda ushbu tokenni qanday topish kerak va bu yerda qanday qilib savdo amaliyotlarini amalga oshirish kerak. Ushbu haqida ham video, ya'ni instruksiya chiqadi do'stlar. Shuning uchun do'stlar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentariy qoldirishni unutmanglar. Sizlar bilan esa UzOption kanali admini bo'ldi. Ko'rishguncha, sog' va salomat bo'linglar.